Kamron, nima qilay? Qizlarni o'ynataymi, отжимание qilaymi yo бутылка sindiraymi? Nima qilay, ayt. Narxlarni sindiring. Narxlarni sindiraymi? Xalq Ha. mazza qilsin, a? Ha. Biz raqobat uchun ishlamaymiz, xalq uchun ishlaymiz. Xalq mazza qilsa bo'ldi. Ketdi, Damas bilan Laboni narxini sindiramiz. Damas boshlanish to'lov 2100 to'laysizlar, 2100. Hammasi ichida расход, sug'urta, boshlanish to'lov, hammasi ichida 36 oyga 2 million 700 dan. Agar xohlasanglar, рассрочка ga 52 million 500 to'laysizlar, 22 oyga 2 million 200 dan. Bu Damazga, endi Laboga. Labo boshlanish to'lov 2100 to'laysizlar, hammasi ichida расход, 36 oyga 2 million 700 dan. Agar xohlasanglar, рассрочка ga 52 million 500 to'laysizlar, 22 oyga 2 million 200 dan. Hammasi расход ichida. Boshqa salonlar dollar tushganiga ko'targan narxlarni. Bizada o'sha oldingidek arzon, arzon bizada Sergeli. Mana kelinglar, yonimizda 4 ta salon bor, 5 ta. Hammasi ko'ringlar, manda eng arzoni bo'ladi. Hamda bonuslari bor yana. Kelaveringlar, mana shu yerdaman. Hammanglarni kutamiz Sergeli Avtoda. Только без пробег. Bizga пробег li mashinalar ham bor, mana bunaqa Damazdan Labo. Xohlasanglar, mana tayyor будка li gazli mashinalar va наворот li Damazlarimiz bor. Sergeli Avto kelasizlar, bitta pasportdan shu Damas Laboni olib chiqib ketasizlar. Shohimardon soylari, Shohimardon.